Taram jamoat bugungi kunda internet tarmog'ida yoshlarga o'zini o'zi portlatish, o'zini o'zi o'ldirish g'oyalarini singdirishga urinayotgan, ularni xayoliy jannat va'dasi bilan qo'shtirnoq ichidagi shahid bo'lishga chaqirayotgan turli guruhlar ko'payib bormoqda. Vaholanki, islom dinida o'zini o'zi portlatish, o'zini o'zini portlatish yo'li bilan o'zini ham boshqalarni ham joniga qasd qilish ulkan gunohdir, haromdir. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam keltirgan hadislarida o'z joniga qasd qilganlar yoki o'zgalarni o'ldirganlar do'zaxda abadiy azoblanishini aytib o'tilgan. Hozir quyida shu hadisni o'rganib chiqamiz. Islom dinida o'zini o'zi o'ldirishga olib keladigan, inson umriga zomin bo'ladigan ishlarda hech kimga itoat etish lozim emasligi ta'kidlangan. Ali roziyallohu anhu rivoyat qilib aytadilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bir joyga qo'shin yuborib, ularga ansorlardan birini rahbar qilib tayinladilar. Yo'lga chiqishgach, haligi rahbar ansoriylardan bo'lgan rahbar ularni sinamoqchi bo'lib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sizlarni menga itoat etmog'ingizga buyurdilar. Shunday emasmi dedilar. Ular ha, xuddi shunday dedilar. Shundan keyin o'tin to'planglar dedilar. Ansori yonidagi sahobalarga, payg'ambar alayhissalomning sahobalariga Rasululloh menga itoat qilishingizni buyurdilar. Shunday emasmi deganlarida sahobalar ha shunday sizga itoat qilishimiz buyurildi. Unday bo'lsa o'tin yig'inglar dedi. O'tinni yig'dirib, keyin olov olib kelib unga o't yoqdi. So'ngra mana shu otash ichiga kirishinglarga buyuraman dedi. Ular otash ichiga kirishga shaylanib turganlarida oralaridan bir yigit chiqib, Rasulullohning huzurlariga aynan otashdan, olovdan qochib kelgan edingiz-ku. Shoshilmang. Avval payg'ambar alayhissalomning huzurlariga boring va agar otashga, olovga kirishingizga o'z zot ham buyursalar, kirasizlar dedi. Bundan keyin payg'ambar alayhissalomning huzurlariga borib, bo'lgan voqeani xabarini berdilar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, agar otashga kirganingizda undan abadiy chiqa olmas edingiz. Itoat faqat shariatga muvofiq ishlardadir dedilar. Ya'ni bu rivoyatda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sahobalarni bir safarga chiqarib, bir ansoriylardan bir kishini boshliq qiladi. Bu boshliq o'zini o'sha sheriklarini sinashlik uchun o'tin to'plab olov yoqadi. Olovni ichiga kiringlar deydi. Shunda ba'zilari shunda kirib ketmoqchi bo'ladi olovni ichiga. Shunda bir yigit to'xtatib qoladi. Kelib voqeani Rasulullohga yetkazadilar. Mana shunday holat bo'ldi deydi. Shunda agar ana shu otashga kirganingizda edi, undan abadiy chiqa olmas edingiz deydi. Ya'ni bu dunyodagi olovga kirib o'zingizni o'ldirishingiz bilan birga o'zingizni qanday o'ldirgan bo'lsanglar, oxiratda jahannamda, do'zoxda o'zingizlarni mana shunda o'ldirib ishlik bilan davom etadi. Do'zox o'tida abadiy qolaslar, abadiy qolaslar deydilar. Bundan nima tushuniladi? Inson o'zini halokatga urishlik natijasida o'zini o'zi o'ldiradigan bo'lsa, abadiy do'zoxdir. Bundan boshqa yo'li yo'q. Afsuski, bugungi kunda ba'zi adashganlar turli qo'shinoq ichidagi rahmonlarning buyruqlarini, qo'shinoq ichidagi fatvolariga tayanib, o'zlarini portlatib, shirin jonlariga qasd qilishini halol sanamoqdalar. Yuqorida keltirilgan hadisi sharif aynan mana shunday toifadagi kishilarni qilayotgan ishlari xato ekanligiga yorqin dalildir, yorqin isbotdir.